Qani, halollaysan, poklaysan. Qani, qani, harakat qiling. Qani, polvonlar. Zo'r bo'lyapti. Qani, Boburshoh. Boburshoh bilan Ko'ma talashyapti hozir. Qani, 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 500 000 usti bir gilam. Qani, harakat qilinglar, do'stlar. Polvon ko'p. Kim omad o'zi o'sha? O'rtoq adashish bilmaysiz. Yo'q. Ana. Qani, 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 qani. Qani, Ko'ma mahkam bo'l. Qani, ko'p qarri qiroli Qudrat Xo'ja akamizning farzandi Ko'ma. Ha, bola! Ko'ma! Sog'! Zo'r! Sog' omon bo'lsin. Hasanboyni sog'lig'i. Xush ko'rdik, omon bo'linglar. Voy, pastki Sog' salomat bo'linglar. Pastki marramizga omon bo'lsin. Oqqo'rg'on Bekzod Naymon polvon, Bekzod polvon. Vaqtliga. Toshkentdan Fotimaga zotlar o'tashadi. Mana bugungi to'yimizning eng qahramoni, mana mutlaq g'olibi Toshkent Savdarskiy chavandozlar mahalla Ko'ma polvon, Kamoliddin Xo'ja polvon omon bo'lsin. Begavatdan Siroshiga quruvchi otlari bilan omon bo'lsin. Sabah otlari bilan. Mana mashhur Sabahda Ko'ma. Ko'ma polvonga nasib qildi axir. Mana xush ko'rdik, omon bo'linglar. Kel. Ilohi amin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Hammanglar xush kelibsizlar. Hammani to'yga yetsin. Allohu akbar. Mana Jasurbek.